Shu sigaretim qutulasan. 20 kisi chak. Ana necha sigaret chekasan? Xo'jayinga kirib, xo'jayin sigaretga deb pul so'raysanmi? Yo'q, Ha? yo'q. Senga 2 kun shans. Bugun 2 kun mayliga. Xo'p, uchinchi kuni onasini emsin. Og'zimga sigaret olgan navbat. Ha? Uchinchi kundan boshlab og'zimga sigaret olgan navbat. Umuman chakmay ketsamki? Chakmayman. Ha? Chakmayman. Agar chak degan eshitib qolsam bo'lar? Пиздец bo'ladi. Nima Adamga bo'ladi? aytasiz. Aytaman a? Aytasiz. Men video yozib olyapman. Bo'ldi. Erkakcha ko'ring, mayli. Erkak. Men 50 ming qutulding, u pachkadan qutulding. Keyin sigaretni muammo qilsang, agar otang mana shu uydan tashlab yuboraman. Давай. Ha? Давай. Chakmaysan a? Chakmayman. Sigaret chakmaysan a? Yo'q. Undan keyin chakmaysan a? Yo'q. Hayt, qaytib agar sigaret chaksam, Qaytib olib sigaret chaksam, og'zim irib tushsin. Og'zim irib tushsin. Chirib tushsin. Qanaqa guring bu? Erkakcha guringmi? Erkak. Ayolcha guringmi bu? Erkak. Erkak bitta gapiradi. Erkak. Chakmaysan a? No. Umuman chakmaysan a? No. Bo'ldi, senga shans. Bo'ldi, sen gapingga ishondim.